COVID-19 infeksiyasining aholi orasida tarqalib ketmasligini ta'minlash maqsadida vazirlik va tashkilotlar tomonidan tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Qilinayotgan profilaktik tadbirlar va mamlakatimizdagi vaziyat yuzasidan aholida savollar tug'ilishi tabiiy. Shu bois Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi huzurida tashkil etilgan shtabda doimiy brifinglar o'tkazilmoqda. Ayni daqiqalarda esa Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmati rahbari Anvar Umarov ishtirokida brifing boshlanyapti. Marhamat, ayni damda to'g'ridan-to'g'ri onlayn kuzatishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Karantin va maktablarda ta'til paytida Xalq ta'limi vazirligi bir qator savollar kelib chiqmoqda. Bugun shu savollarga javob beramiz. Birinchi savol, o'qituvchilarning attestatsiya o'tishi onlayn bo'lib o'tadimi? Ma'lumki, maxsus komissiya va Vazirlar Mahkamasi qarori bilan odamlar to'planishi mumkin bo'lgan barcha tadbirlar to'xtatilgan. Shu jumladan pedagoglar kadrlar attestatsiya jarayonlari ham qoldirildi. Attestatsiya jarayonlari onlayn shaklda o'tkazilmaydi. Pedagog kadrlar uchun malaka sinovlari qachon o'tkazilishi haqida ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi bilan kelishilgan holda qo'shimcha xabar beriladi. Shu o'rinda hurmatli pedagoglardan so'rab qolardik, siz ushbu qo'shimcha vaqtingizni unumli foydalanib, o'z ustingizda ishlashga e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Ikkinchi savol. O'qituvchilarga hozirgi belgilangan ta'til yozgi ta'tilga qanchalik ta'sir qiladi? Ya'ni yozgi ta'til davri qisqaradimi? Xabaringiz bor, respublikamizdagi barcha pedagoglar joriy yilning 18-martdan boshlab haq to'lanadigan mehnat ta'tiliga chiqarilgan. Bu haqda vazirlikning tegishli buyrug'i ham qabul qilinib, joylarga yetkazildi. Ushbu mehnat ta'tili o'qituvchilarning yozgi ta'tilda beriladigan mehnat ta'tilining bir qismi bo'lib, amaldagi mehnat qonunchiligiga muvofiq rasmiylashtirilmoqda. Ya'ni o'qituvchilar hozirda olgan ta'til davrini foydalanmagan qismi yozda davom ettiradi. Boshqacha aytganda, yozgi ta'til davri mos ravishda qisqaradi. 2019-2020 o'quv yili uchun rejalashtirilgan ta'til, ya'ni 21-martdan 27-martgacha davom etishi kerak bo'lgan ta'til davrida ko'zda tutilgan pedagogik yuklamalar pedagoglar tomonidan o'rnatilgan tartibda oylik ish haqlarini saqlab qolingan holda masofadan turib bajarilishi belgilandi. Shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, darslar boshlangandan keyin o'qituvchilarning ta'tili ham tugaydi. Bu haqda qo'shimcha xabar beriladi. Yana bir kelib tushgan savol, o'quv yili odatdagidek 25-mayda tugatiladimi? Amaldagi tartibga ko'ra o'quv yili 25-mayda yakunlanadi. 26-maydan 15-iyunga qadar 9-11-sinflarda bitiruv imtihonlari o'tkaziladi. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan 16-martdan boshlab ta'lim muassasalari o'quvchilari uchun ta'til e'lon qilingan. Albatta, ta'tilning davomiyligi karantin jarayonlarini davom etishiga bog'liq bo'ladi. Respublika maxsus komissiyasi qaroriga asosan ta'tilning davomiyligiga qarab o'quv jarayonining davom etishi yoki etmasligi haqida albatta o'quvchilar va ota-onalarimizni xabardor qilamiz. Ta'til vaqtida belgilangan o'quv dasturlari bilimlar televizion darslar orqali o'quvchilarga yetkaziladi. Bu darslarni faqat o'quvchilar emas, balki ularning ota-onalari va yaqinlari, barcha pedagoglar ham kuzatib borishi lozim bo'ladi. 4-chi savol, можно ли опубликовать экзаменационный материал для выпускных и переводных экзаменов, чтобы пока дети на каникулах они могли готовиться к экзаменам? В настоящее время специалистами Республиканского центра образования при Министерстве народного образования ведется работа по подготовке экзаменационных материалов по соответствующим предметам для 5-11 классов. Контрольные материалы будут размещены на официальном сайте Министерства народного образования УЗ-ЭДУ-УЗ и информационно-образовательном портале eduportal.uz до 1 апреля 2020 года. Yakuniy davlat attestatsiyasi va bosqichli imtihon materiallari hozir Respublika ta'lim markazi tomonidan 5-11 sinf o'quvchilari uchun belgilangan fanlar kesimida tayyorlanmoqda. Nazorat materiallari 2020 yil 1-aprelga qadar Xalq ta'lim vazirligining UZ-EDUZ rasmiy veb-sayti va eduportal axborot ta'lim portaliga joylashtiriladi. Yana bir savol, darslar to'xtatildi. Ana endi darslar boshlangandan keyin to'xtatilgan darslar joyida davom ettiriladimi? Darslar to'xtatilgan kun, ya'ni 16-martdan 20-martga qadar o'quv yilining 3-chorak yakuniga to'g'ri kelgani sababli bu davrda o'quv dasturlariga asosan aksariyat mavzular takrorlash yoki o'tilgan mavzularni mustahkamlashga qaratilgan. Shu bois karantin rejimi tugatilib, darslar boshlangandan keyin aynan to'xtatilgan mavzudan boshlashga ehtiyoj qolmaydi. Chunki o'quvchilar uchun tayyorlanayotgan televizion darslar orqali ana shu bo'shliq to'ldirib kelinmoqda. Televizion darslar o'quv yilining 4-choragiga rejalashgan mavzular asosida tayyorlanmoqda, lekin
Şuna alohida ta'kidlash joizki, o'quvchilar televizyon darslar orqali o'zlashtira olmagan bilimlar o'quv jarayonini boshlangan vaqtda albatta fan o'quvchilari yordamida mustahkamlanadi. Maktab darslari masofaviy va mustaqil o'zlashtiriladi, deyildi. Darslar boshlanganda shu darslarni imtihonmi yoki shunga o'xshash biror narsa bo'ladimi? O'zlashtirilganligi qanday aniqlanadi? Televizyon derslerini paralel araştırdığı internet tarmağında vazirlikning resmi web sayti, kundalik.com hamda online maktab elektron portali orqali kuzatib borishga imkon yaratiladi. Kundalik.com orqali o'quvchilarning video darslar orqali bilim olishlari nazorat qilishlari hamda baholab borishlari imkon beradi. Kundalik raqamli ta'lim platformasi O'zbekiston maktablarida masofaviy ta'limni tashkil qilish uchun barcha zarur funksiyalarga ega. Bu o'quvchilarga uyda o'tirgan holda o'quv jarayonini to'xtatmaslik, fanlarni mustaqil ravishda o'rganish va pedagog bilan masofadan turib muloqot qilish imkoniyatini beradi. Pedagoglar kundalik orqali uy vazifalarini va o'quv materiallarini berishi, o'quvchilar esa bajargan ishlarni tekshirishga yuborishlari mumkin. Yakun bo'yicha o'qituvchilar elektron jurnalga baho qo'yadi yoki javoblar ustida yana ishlash bo'yicha sharhlarni qoldiradi. Albatta, hozirgi kunda kundalik kom tizimi faqat Toshkent shahrida faoliyat yuritmoqda. Boshqa hududlarga kelsak, hududlarda ta'lim davri tugab, o'quv jarayonlarini boshlangan vaqtda 4-chorak rejalashgan nazorat ishlari, ya'ni oraliq yoki yakuniy ishlar o'tkaziladi. Chunki biz o'quvchilar uchun yilning muvaffaqiyatli yakunlashlari hamda sinfdan sinfga ko'chirishimiz, bitiruvchi sinf o'quvchilariga esa attestat berishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizga murojaat qilib, farzandlarimizning bilimlarini mustahkamlashda ota-onalarimiz bu jarayonda yordamlarini ayamasligini faqatgina teledastur orqali berilayotgan darslar emas, balki muntazam ravishda maktab dasturlarini o'zlashtirishda ko'makchi bo'lishlarini iltimos qilib qolamiz. Shuningdek, barcha pedagoglarimizda o'z fanlari bo'yicha masofaviy tarzda telefon, ijtimoiy tarmoqlar orqali muntazam ravishda o'quvchilarga pedagogik va psixologik yordam berishlari, ularning bilimlariga bo'shliqlarni to'ldirib borishlarini so'raymiz. Karantin tufayli umumiy o'rta ta'lim muassasalari o'quvchilari o'rtasida o'tkaziladigan fan olimpiadalari 3-chi viloyat bosqichi qoldirildimi? Agar qoldirilgan bo'lsa, qaysi oy o'tkazilishi rejalashtirilmoqda? Maxsus komissiya va hukumatimiz qaroriga ko'ra, barcha tadbirlar, jumladan 23-28 mart kuni rejalashtirilgan fan olimpiadalari ham qoldirildi. Ta'til davri tugagandan so'ng o'quv jarayonlariga ta'sir qilmagan holda fan olimpiadalarini o'tkazish rejalashtirilgan. Bu haqida albatta ota-onalar va o'quvchilar hamda pedagoglarga qo'shimcha ravishda xabardor qilamiz. Men maktabda psixolog bo'lib ishlayman. Lekin karantin vaqtida maktabda administratsiya, ya'ni direktor, direktor o'rinbosari, psixolog, yoshlar ittifoqi ishlamasin degan qaror chiqdi. Lekin meni 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. O'z hisobimdan ta'tilga chiqing deb aytdi direktor. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 19 martdagi farmoni belgilab berilgandek, bog'cha yoki boshlang'ich sinf yoshida bo'lgan farzandlarga uyda qarab turishlari uchun lavozimdan qat'iy nazar mehnat ta'tili beriladi. Buning uchun ularga barcha sharoitlar yaratilishi shart. Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 23 martdagi koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Xalq ta'limi vazirligining 2020 yil 24 martda tegishli buyruq qabul qilindi. Endilikda ta'lim muassasalarining asosiy ish faoliyatiga ta'sir etmagan holda qonun hujjatlari belgilangan tartibda maktab direktori yoki o'rinbosaridan biri qarovdan tashqari mehnat ta'tiliga chiqarish, qolgan qismini mehnat faoliyatini maksimal darajada masofadan turib tashkil etish belgilandi. Shunga ko'ra sizga qonunchilikka muvofiq mehnat ta'tiliga chiqishingizga ruxsat beriladi. Xususiy maktabda ishlayman. Maktabning xorijlik rahbari ishga kelishini talab qilyapti. Aks holda ishdan bo'shashimni mumkinligini aytmoqda. Shu to'g'rimi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 23 martdagi 176 sonli qaroriga muvofiq idoraviy bo'ysunuvi va tashkiliy huquqiy shaklidan qat'iy nazar barcha tashkilotlarning asosiy ish faoliyatiga ta'sir etmagan holda qonun hujjatlarida belgilangan tartibda xodimlarni mehnat ta'tiliga chiqarish, qolgan qismini mehnat faoliyatini maksimal darajada masofadan turib tashkil etish choralarini ko'rish topshirilgan. Yuqoridagi inobatga olgan holda umumta'lim muassasalari, shu jumladan nodavlat ta'lim muassasalarida ham o'qituvchilarni mehnat ta'tiliga chiqarish yoki masofaviy ishlash rejimiga o'tkazish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Viloyat xalq ta'lim boshqarmasi, shahar tuman xalq ta'lim bo'limi metodistlari faoliyatini davom ettiradimi? Ular ham mehnat ta'tiliga chiqadimi? Yuqorida ta'kidlab o'tganidek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 19 martdagi farmoniga asosan
barcha xodimlarga, bog'cha yoki boshlang'ich sinf yoshida bo'lgan farzandlarga uyda qarab turishlari uchun lozimda qat'iy nazar mehnat ta'tili beriladi. Buning uchun ularga barcha sharoitlar yaratilishi shart. Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 23 martda 176-soat qonunda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Xalq ta'limi vazirligi 2020 yil 24-martda tegishli buyruq qabul qildi. Endilikda tashkilotlarning asosiy ish faoliyatiga ta'sir etmagan holda qonun hujjatlarida belgilangan tartibda xodimlarni mehnat ta'tili chiqarish, qolgan qismini mehnat faoliyati maksimal darajada masofadan turib tashkil etish belgilandi. Shunga ko'ra hududiy xalq ta'limi boshqarmalari va tuman, shahar xalq ta'limi bo'limlari metodistlari va boshqa xodimlar qonunchilikka muvofiq mehnat ta'tiliga chiqishi yoki ish faoliyatini masofadan tashkil etishi mumkin. Va yana oxirgi savolimiz, PISA xalqaro tadqiqotlari bo'yicha joylarda tashkil etilayotgan tayanch maktablar faoliyati karantin vaqtida to'xtatiladimi yoki davom ettiriladimi? Respublikada barcha ta'lim muassasalari qatori xalqaro baholash tadqiqotlari bo'yicha tayanch maktab etib belgilangan ta'lim muassasalari faoliyati ham vaqtinchalik to'xtatilgan. Shu o'rinda alohida ta'kidlash joizki, televizion darslar orqali tajribali trener o'qituvchilar xalqaro baholash tadqiqotlariga oid ma'lumotlar ham berib yoriladi. O'quvchilarimiz bilan bir qatorda tayanch maktablarda faoliyat yuritgan o'quvchilar PISA xalqaro tadqiqotlariga oid material bilan tanishib, bilimlarini boyitib berish imkoniyati yaratiladi. Rahmat. Dasturimiz davom etadi.